Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatlik bo'lsin. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan kamina jasur bekabar. Aziz obunachilarim va nihoyat mana yig'ishlarimizni quyib bo'ldik. O'sha Туалет xojatxonaga mo'ljallangan 200 ta taxmin yig'ishdi. Qurish ishini boshlash kerak edi. O'sha 200 ta g'ish ziyoti bilan quyildi. 332 ta bo'lib ketdi ishimiz bilan. Oxirgi shu quyganlarimiz o'tdi. Inshaalloh Xudo xohlasa, nasib qilsa, mana shu ketma-ketlikda qurigan g'ishlarni mo'ljallangan shu poydevor ustidan ko'rish ishlarini boshlaymiz. Inshaalloh aziz obunachilarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Kanaldan uzoqlashmang, inshaalloh keyingi proseslarda ham ko'rsatamiz. Rahmat. Aziz obunachilarim, mana ish jarayoni ketmoqda. Inshaalloh hozir Xudo xohlasa, mana g'ishlarimiz qurigan, tayyor holatda turibdi. Inshaalloh buni hozir g'altakka yuklaymiz dedim. O'sha mo'ljallangan joyga olib borib, taklashga harakat qilamiz. Va undan keyin o'sha g'ishni o'rish jarayonini ham sizlarga ko'rsataman. Navbatimizda Alloh xohlasa. Bismillahir rahmonir rahim. Bo'lmasa boshladik. Altagimizga taxminan shu 8 dona, 9 dona atrofida g'ish donasi ketadi. Men hozir 5 dona joyladim. Hozir qaraymiz. Mana 6 dona bo'ldi. 6 dona bo'ldi. Mana 7-chi. Qanda mana 8 donasi. Qaltaka narguska dona yuklamayman. 8 dona shu manzilga olib borib taklayman. Ketib bo'lmasa. Ishlarimizni taklif etishni boshlaymiz inshaalloh. Men tayyor ishlarni nasib qilsa xojatxonani bundan foydalanishdan yasadim. Joyimiz biroz tor bo'lgani uchun shu kerakli joyga shu teriladigan tomonlarni o'ziga Alloh taolob qilib taklab olishga harakat qilamiz inshaalloh. Azobuna shuman video sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, videoga albatta bittadan like bosib, kommentariya qoldirishni unutmang. Azobunachilar, ish jarayoni davom etadi. Bizlardan uzoqlashmangizlar, bizlarni kuzatishda davom etingizlar.